Ozodlikka voqeaga bevosita guvoh bo'lgan shaxs tomonidan 26 noyabr kuni yuborilgan video tasvirlarda o'qituvchi dars paytida o'quvchini sinfdoshlari oldida urayotgani aks etgan. Bir daqiqalik video yozuvda sinf xonasida o'quvchilar o'tirgani, o'qituvchi o'quvchini turg'izib boshiga shapaloq urayotgani ko'rinadi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Videoni olgan o'quvchi qizning ozodlikka aytishicha, voqea 25 noyabr kuni Farg'ona shahridagi 3 maktabning 11 sinfida sodir bo'lgan. Chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchisi uning sinfdoshlarini darsga kelmagani uchun kaltaklagan. Ozodlik muxbiri videoda kaltak yegan bolani topib, uning o'zi bilan bo'lgan voqea haqida gaplashdi. Darsiga kirmaganim uchun urdi. Darsi qiziqarsiz bizga. Shanba kuni darsi bo'layotgan paytda maktabda 3 sinfdoshim bilan futbol o'ynadik. O'shanda razdivalka tomonda uchalamizni urdi. Urganiga jahl qilib uyga ketib borsam, shu holatni eslab kecha yana urdi, deydi o'quvchi. 3-son maktab o'qituvchilaridan birining ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka aytishicha, o'quvchilar muntazam dars qoldirgani muallimning sabr kosasini to'ldirgan bo'lishi mumkin. Maktabni 11-sinfi o'quvchilaridan birining ozodlikka da'vo qilishicha, videosi chiqib ketgan murabbiy bundan oldin ham ularni kaltaklab kelgan, lekin ular maktab rahbariyatiga shikoyat qilmaganlar. Ozodlik o'quvchilarni kaltaklagani iddao qilinayotgan o'qituvchining uyali telefoniga bog'landi. Suhbat boshida shaxsini tasdiqlagan erkak ozodlik savolni eshitgach, boshqa joyga qo'ng'iroq qildingiz deb telefonni qo'yib qo'ydi. Keyin unga qayta bog'lanib bo'lmadi. Farg'ona shahrining Sohibqiron mahallasi fuqarolar yig'ini mas'ul kotibi Shamsixon Mirahmedova shu mahallada joylashgan 3-son maktabi Farg'onadagi eng namunali maktablardan ekanini aytadi. Hozir yoshlarimiz bilasizki, aka. Hozirgina qattiq gapirsangiz ham daroda mana endi yoshlarimiz erkak bo'lib ketishyapti. Juda tarbiyaga chaqirish kerak. Maktab nima uchun maktab? Mana shu yoshlarni tarbiyalab, voyaga yetkazib, yaxshi bir mukammal bir darajada inson qilib yetkazishga bu mas'uliyatli joyda bular. Ota-onalarimiz ham urushadi. Bizga kerak bo'lsa masalan, sizni farzandingizni, sizni o'zingizni, o'zingizni o'sha o'rinda qo'yib ko'ring, siz farzandingizni o'qituvchisi urdi, nima qiladi? Mana farzandim menga shunaqa bo'lganda, men oldin kelib so'rardim, nima sababdan, nima qilyapti, nimaga bu bunaqa qildi, nimaga bu urdi? Agar haqiqatdan meni farzandim bu narsada aybdor bo'lmasa, keyin men o'zim boshqa chora ko'rar edim. Aybdor bo'lsa-chi, maktabni qoldirgani uchun ursa? Aybdor bo'lsa, ustozga balkim bir ogohlantirish berish kerakmi, yoki bir hayfsan berish kerakmi? Baribir odamni bir marta kechirish kerak. Bu muntazam ravishda bo'lsa ekan, keyin boshqacha chora ko'rsa, lekin obligatsiyani birinchi ravishda ogohlantirish berish kerak. Birdaniga hech kim yo'q, o'quvchilarning aytishicha muntazam ekan bu narsa. O'quvchilarning aytishicha. Yo'q, muntazam emas. Bu narsa muntazam emas aka. O'zbekistonning maktab va kollejlari hamda bolalar bog'chalarida o'quvchi va tarbiyalanuvchilarni o'qituvchilar kaltaklagani haqida Ozodlik ilgari ham xabar bergan. O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi maktablarda zo'ravonlikning oldini olishga qaratilgan loyiha amalga tatbiq qilishni boshlaganini bildirgan esa-da, maktablarda o'quvchilar kaltaklangan holatlari haqida Ozodlikka xabarlar kelishda davom etmoqda.